Assalomu alaykum hurmatli anglag'uvchilar. Diqqatingizga diniy olim Muhammad Yusuf Muhammad Tursunning Din va hayot 2000 savolga javob nomli asrini sunduq. Yoqtirib anglag'aysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Islom davlatining Madina davri. 1025-savol. Madinalik musulmonlar Makkadan kelganlarni qanday qarshi oldi? Javob. Madinalik musulmonlar payg'ambar alayhissalom va uning bilan hijrat qilib kelgan Makkalik musulmonlarni eng oliy ehtirom bilan qarshi olgandan tashqari har bir Makkalik musulmonlardan birini qarindishim deb e'lon qilib, o'z ixtiyori bilan uy-joy va narsa keraklarini tangdan bo'lishdi. 1026-savol. Muhojir va ansor degan kimlar? Javob. Muhojir Makkadan Madinaga hijrat qilib kelgan musulmonlar. Ansar Madinalik musulmonlarni ko'rsatdi. 1027-savol. Payg'ambar alayhissalomning Madinada tunji qilgan ishi qaysi bo'lgan? Javob. Payg'ambar alayhissalomning Madinaga kelgandan keyin tunji qilgan ishi masjid silish bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom keyingi musulmonlarning hamkorligida o'z qo'li bilan sog'an bu masjid Masjid-i Nabaviy, Payg'ambar masjidi deb ataldi va ikki haramning ikkinchisi muqaddas uch cho'ng masjidning biri bo'lib davom qilib kelmoqda. 1028-savol. Masjid-i Nabaviyning islom tarixidagi ahamiyati nima? Javob. Masjid-i Nabaviyning islom tarixidagi ahamiyatlari tuvandikicha. 1. Masjid-i Nabaviy musulmonlarning tunji erkin ibodatgohi edi. 2. Masjid-i Nabaviy islom davlatining qo'mondonlik markazi edi. 3. Masjid-i Nabaviy payg'ambar alayhissalomning dargohi edi. 4. Masjid-i Nabaviy ilm irfon tarqitish o'rni edi. 5. Masjid-i Nabaviy har qanday bir masalada qaror chiqarish organi edi. 6. Masjid-i Nabaviy nikoh va boshqa diniy murosimlarni elib berish o'rni edi. 7. Masjid-i Nabaviy musofirlarning, yo'qsillarning panohgohi edi. 8. Masjid-i Nabaviydagi Suffa degan joy ayni vaqtda bir universitetga o'xshash ilm tahsil qilish o'rni edi. Payg'ambar alayhissalomdan hadislarni rivoyat qilgan sahobalarning ko'pinchisi mushu Suffada o'ltirib anglagan hadislarni va o'rgangan shariat ahkomlarini yodlash va yezib qoldirish yo'li bilan saqlab, keyingilarga o'z ayni yetkazgan. 1029-savol. Islom tarixida tunji azonni kim va nada o'qigan? Javob. Islom tarixida tunji azonni Bilal ibn Rabah radhiyallohu anhu Masjid-i Nabaviyda o'qigan. Tunji islom davlati va grajdonlarning haq-huquqlari. 1030-savol. Madinada islom davlati qurilgandan keyin payg'ambar alayhissalom yahudilar bilan mushriklarga qanday muomala qildi? Javob. Payg'ambar alayhissalom Madina Munavvar shahriga yetib borgandan keyin u joyda tunji islom davlati qurib, payg'ambar alayhissalom Madinada yashaydigan musulmonlar Yahudilar va mushrik arablar uchun 52 moddalik Madina dasturi nomli bayonotni e'lon qilish orqali Madinada islom davlati tarkibidagi barliq grajdonlarning e'tiqod erkinligi, o'zaro inoqlik va chiqishish yo'li bilan yashashi, sirtqi dushmanlardan Madina davlatini birlikda mudofaa qilish majburiyati qatorliq prinsiplarni belgiladi. Bu ayni vaqtda kishilik huquq bayonotnomasini dunyo tarixida tunji qatim e'lon qilib, amaliy hayotga tatbiqlash edi. Madina davrining alayidliklari. 1031-savol. Madina davrining alayidliklari qaysilar? Javob. Payg'ambar alayhissalom Madinaga hijrat qilib berib, toki vafot bo'lguniga qadar Madina davrida qo'lga keltirgan ijobiy natijalarning muhimlari qisqacha tuvandikilar. 1. Musulmonlar Madinada islom dinining barliq prinsiplarini to'liq amalga oshirish fursatiga ega bo'ldi. 2. Islom dinining shariat ahkomlari va amal ibodatlarining sistemalari Madina davrida barliqqa keldi. 3. Islom dini Madinada butunlandi va Qur'oni Karimning nozil bo'lishi Madinada tamomlandi. 4. Musulmonlar ularni yo'q qilmoqchi bo'lgan kuchlar oldida o'zining qudratini isbotladi va islom da'vatining yo'lini ochdi. 5. Musulmonlar tunji qatim kuch-quvvat va har tarafdan ustunlikka Madina Munavvar shahrida erishgan. 6. Madina davrida nurg'unlagan arab qabilalari o'zligidan to'p-to'p bo'lib islom dinini qabul qilgan. Shuning bilan butun arab yerim orli islom bayrog'i ostida birlashgan. 7. Islomning Madina davrida atrofidagi arab emas millatlarga islom da'vati yetib borgan. Payg'ambar alayhissalomning g'azotlari
Islom dinining tinchlik va urush mavzusidagi prinsipi. 1032 savol. Islom dinining tinchlik va urush mavzusidagi prinsipi nima? Javob. Islom dini hammadan burun butun insonlarning tinchlik va huzur ichida yashashini orzu qiladi. Bu arzuni amalga oshirish yo'lida barliq imkoniyatlarni ishga soladi. Bu yo'lda uchirgan to'qinishlarni eng avval tinchlik, suhbat yoki sulh yo'li bilan hal qilishni oldingi o'ringa qo'ydi. Bu choralar qarg'i kelmaganda urushni eng oxirgi chora sifatida tanlaydi. Faqat tinchlik bilan xotirjamlik tahdidga uchirganda yoki musulmonlarning dini oyoq osti qilinganda yoki ular hujumga uchirganda va yoki mustabid hokimiyatlar islom da'vatini insonlar orasida qanot yoydirish ishiga to'sqinlik qilib, musulmonlarga qarshi urush ochgan chog'da musulmonlar urush safarbarligiga o'tadi. Bunda qilish islom dinida jihad deb ataladi. Ma'lumki, jihad eng katta ibodatdan sanaladi. Miladiya 628-yili Payg'ambar alayhissalomning musulmon qo'shini shunchalik kuchli tursimi, qon to'kishining oldini olish maqsadi bilan Hudaybiya shartnomasidagi naq shartlarni qabul qilganligi, keyin Makkani bir odamning qonini iqitmasdan tinchlik bilan ozod qilganligi, ikkinchi xalifa Umar ibn Xattobning Falastindagi Baytul Muqaddas shahrini besib olgan Yevropalik xristian oqqonlarga urush ochmasdan embargo qilish chorasini tanlash orqali shaharni tinchlik bilan ozod qilganligi, keyincha Salohiddin Ayyubining bu shaharni shu yo'l bilan qayta ozod qilganligi, musulmonlarning azaldan urush qimor emasligini, islom dinining tinchlik bilan ish ko'rishni, urush qilishdan albatta afzal ko'rdiganligini ko'rsatdi. 1033-savol. Payg'ambar alayhissalomning urushlarining eng muhim alohidliklari qaysilar? Javob. Payg'ambar alayhissalomning urushlarining eng muhim alohidliklarining biri islom dinini va musulmonlarni yo'q qilmoqchi bo'lganlarga qarshi mudofialanish yo'nalishida elib berilganligidir. Payg'ambar alayhissalomning barliq urushlarining hammasi Madina shahri atrofida bo'lganligimi, islom dinining o'z tavalarining boshqalarning ziminiga tajovuz qilishiga yo'l qo'ymaydiganligi va zarur kelganda o'zlarini qo'g'dash yuzasidan urushishni qaror qiladiganligini isbotlab turmoqda. Islom tarixidagi eng cho'ng ko'lamli tunji urush Badr urushi. 1034-savol. Islom tarixidagi cho'ng ko'lamli tunji urush qaysi va nima uchun yuz bergan? Javob. Islom tarixidagi cho'ng ko'lamli va hal qilg'uch tunji urush Badr urushi bo'lib, Makkalik musulmonlar Makkada oilalari, uy makonlari va har narsasini tark etib Madinaga hijrat qilgandan keyin Makkalik mushriklar ularning igdorchiligidagi butun narsalarni talon-taroj qiladi. Uylarini yiqitib tashlaydi. Oila a'zolarini va urug' tuqqanlarini qiyin qistoqlarga oladi. Madinadagi musulmonlar mushriklarning bu jinoyatlariga qarshi urush etishni Payg'ambar alayhissalomdan ko'p qitim ta'lim olgan bo'lsa-mu, Allohning amri kelmagicha ularga urush qilish ruxsati berilmaydi. Bir kuni Payg'ambar alayhissalomga Qur'on Karimning Zumar surasining hujum qiluvchilarga zulmga uchirganliklari uchun qarshilik ko'rsatishga ruxsat qilindi. Alloh ularga yordam berishga albatta qodirdir degan oyat tushish bilan musulmonlarning mushriklarga qarshi urush qilishga ruxsat beriladi. Bu urush Badr urushi deb ataladi. 1035-savol. Badr urushi qachon va nada bo'lgan? Javob. Badr urushi Hijriyaning 2-yili, milodiy 624-yili Ramazon oyining 17-kuni juma sahar vaqtida Madina Munavvar shahrining g'arbiy janubiga joylashgan Badr degan joyda bo'lgan. Badr hozir Madina Munavvar shahriga qarashliq bir noyidir. 1036-savol. Badr urushiga qancha kishi qatnashgan va g'alaba qaysi tarafga bo'lgan? Javob. Badr urushiga qaytilgan musulmon askarlarining soni 314 kishi bo'lib, ulardan aran 2 kishi otliq, qolganlari piyoda edi. Ammo Makkalik mushrik askarlarning soni 1300 kishi bo'lib, ularning otlarining soni 100 dan ko'proq edi. Bu urushda musulmonlardan 14 kishi shahid bo'lgan, mushriklardan 70 kishi o'ldirilgan va 70 kishi asirga olingan. G'alaba musulmonlar tarafga bo'lgan. 1037-savol. Badr urushining eng cho'ng g'alabasi nima? Javob. Badr urushining eng cho'ng muhim g'alabasi mushriklarning musulmonlarning qudratli bir kuch ekanligini e'tirof qilishi bo'ldi. 1038-savol. Musulmonlar asirlarga qanday muomala qilgan? Javob. Musulmonlar Badr urushida asirga tushgan mushrik kuchlarga eng esil insoniy muomalada bo'ldi.
Əsrlərdən oxuş və yezishini biladiganlarning har birini musulmonlardan 10 balaning savodini chiqarib qo'yishi badaliga qo'yib berish, o'qish va yezishni bilmaydiganlardan ma'lum miqdorda fidya, moddiy to'lam elib qo'yib berish siyosatini qo'llandi. 1039-savol. Uhud urushi qachon, nada va nima uchun bo'lgan? Javob. Uhud urushi Hijriyaning 3-yili, Shavval oyining 7-kuni, milodiya 625-yili 23-mart Madina Munavvar shahridagi Uhud teg'ida bo'lgan. Uhud urushi Makkalik mushriklarning Badr urushida yengilganligining o'chini olish uchun Madina shahriga besib kelish sababli bo'lgan. 1040-savol. Uhud urushiga qancha kishi qatnashgan va g'alaba qaysi tarafga bo'lgan? Javob. Uhud urushiga musulmon askarlardan 700 kishi, mushrik kuchlardan 3000 kishi qatnashgan edi. Uhud urushi ikki yo'linish bilan bo'lgan bo'lib, birinchi yo'linishda musulmonlar g'alaba qilgan. Ikkinchi yo'linishda payg'ambar alayhissalom taqqa o'rlashtirib, mudofiani qat'iy bo'shatmaslikni buyurgan islom qo'shinlarining buyruqni ijro qilmasligi sababli musulmonlar og'ir mag'lubiyatga uchragan bo'lsa-mu, oxirida mushriklarni chekindirgan. Bu urushda payg'ambar alayhissalomning tog'izi Hazrati Hamza bilan birlikda 70 musulmon askari shahid bo'lgan. Mushriklardan 22 kishi o'ldirilgan. Xandak urushi. 1041-savol. Xandak urushi qachon, nada bo'lgan? Javob. Xandak urushi Hijriyaning 5-yili Shavval oyida, milodi 627-yili Madinaga yaqin bir joydagi Sal teg'ining etaklarida bo'lgan. 1042-savol. Xandak urushi nima uchun bo'lgan? Javob. Makka va Hijaz rayonidagi barcha mushrik kuchlari Madinadagi yahudlar bilan astirdan til biriktirib, 10 ming kishilik qo'shin bilan musulmonlarni butunlay yo'q qilib, islom diniga xotima berish uchun Madinaga qarab yo'lga chiqqanligi sababli bo'lgan. Bu urush birlashgan zo'r kuchlarning askar tatib kelgan hujumi bo'lganligi e'tibori bilan tarixiy manbalarda G'azvatul Ahzab birlashma kuchlarning hujumi deb ataladi. 1043-savol. Bu urush nima uchun Xandak urushi deb atalgan? Javob. Bu urushda Eronlik Salman Farisi ismli bir sahoba Madinaga besib kelmoqchi bo'lgan dushman kuchlarining oldini to'sish uchun Madina shahrining atrofiga xandak qo'lash fikrini o'ttirg'a qo'ygan. Salmanning bu fikri qabul qilinib, musulmonlar tarafidan Madina shahrining atrofiga cho'nqur bir xandak qazilgan. Xandakning birlashgan dushman kuchlarining Madina shahriga kirishini to'sib qolganligi va ularning musulmonlarni yo'q qilish planining bechit bo'lishiga sabab bo'lganligi tufayli bu urush Xandak urushi deb atalgan. 1044-savol. Xandak urushi qanchalik davom qilgan va g'alaba qaysi tarafga bo'lgan? Javob. Xandak urushi 27 kun davom qilgan. Oxirida Alloh taolaning yordami bilan chiqqan cho'ng bir bo'ron dushman tarafning ro'yini tushirayotgan bo'lib, uzun o'tmayla birlashma kuch chekingan va musulmonlar ularning suiqasdidan omon qolgan. Hudaybiya kelishimi. 1045-savol. Hudaybiya kelishimi qachon va nima uchun bo'lgan? Javob. Hudaybiya kelishimi Hijriyaning 6-yili 11-oyda, milodi 628-yili bo'lgan. Payg'ambar alayhissalom va musulmonlar ona yurti bo'lgan Makkaga berib, Ka'bani ziyorat qilish uchun yo'lga chiqib, Makkaga yaqin Hudaybiya degan joyga kelganda, Makkalik mushriklarning ularning oldini to'sqanligi sababli ikki taraf o'rtasida bo'lgan kelishimdir. Hudaybiya kelishimining mazmuni. 1046-savol. Hudaybiya kelishimining mazmuni nimalar edi? Javob. Hudaybiya kelishimining mazmuni bunday edi. Payg'ambar alayhissalom bilan musulmonlar Madinaga qaytib ketib, keladigan yili qurolsiz holda Makkaga kirishi va 3 kun muddat ichida ziyoratini tugatib qaytib ketishi. 2. Musulmonlar bilan mushriklar o'rtasida 10 yil muddatlik urush to'xtatilishi. 3. Arab qabilalaridan Muhammad alayhissalom boshchiligidagi musulmonlar bilan ittifoqdosh bo'lishni xohlaganlarning musulmonlar tarafga, Qurayshlar boshchiligidagi mushriklar bilan ittifoqdosh bo'lishni xohlaganlarning mushriklar tarafga qo'shilish erkinligi bo'lishi. Bu ikki firqaning qaysi biri bilan ittifoqdosh bo'lgan qandaqli bir qabilaning shu firqadan sanalishi va u qabilaga qartilgan qandaqli bir dushmanlik yoki ziyonkashlikning u qabila ittifoqdosh bo'lgan firqalarga qartilgan dushmanlik bo'lib hisoblanganligi. 4. Makkaliklardan Madinaga qochib borganlarni musulmonlarning makkaliklarga qaytarib berishi, Makkadan Madinaga qochib kelganlarni musulmonlar qaytarib bermaslik. 1047-savol. Musulmonlar nima uchun bu adolatsiz shartlarni qabul qilgan? Javob.
Musulmonlar Arab yarim orolining ko'p qismini ixtiyori holda bo'ysundirib bo'lgan va favqulodda qudrat topgan. Va Makkaliklarni yengishda hech qanday shak qolmagan turib, bu kelishim shartlarining musulmonlar uchun shunchalik nohaq va adolatsiz bo'lganiga qaramay, payg'ambar alayhissalom qon to'kishning oldini olish va tinchlikni amalga oshirish uchun Makkaliklarning bu haqsiz shartlarini qabul qilgan va navbatdagi safarda Makkaga kirmasdan Madinaga qaytib ketgan. Hudaybiya kelishimining buzilishi. 1048-savol. Hudaybiya kelishimi kimlar tarafidan buzilgan? Javob. Hudaybiya kelishimi Makkalik mushriklar tarafidan buzilgan. Qurayshlarning ittifoqdoshi bo'lgan Bakr qabilasining odamlari musulmonlarning ittifoqdoshi bo'lgan Xuzaa qabilasiga tuyuqsiz hujum qilib kelib, ularning odamlarini o'ldirib tashlaganligi sababli musulmonlar bilan Qurayshlar o'rtasidagi tinchlik kelishimi mushriklar tarafidan buzilgan. 1049-savol. Xaybar urushi qachon va nima uchun bo'lgan? Javob. Xaybar urushi Hijriyaning 7-yili, milodiy 628-yili bo'lgan. Urushning sababi shuki, Xaybar rayoni Yahudilarning eng kuchli qal'asi bo'lib, Yahudilar Makkalik mushriklar bilan ostirdan birlashib, payg'ambar alayhissalom bilan musulmonlarni yo'q qilishni planlaganlik sababdan musulmonlar ularni ujuqtirish qarorini olib, Xaybar urushini boshlagan. G'alibi musulmonlarning foydasiga bo'lib, Xaybar rayoni Yahudilarning qo'lidan ozod qilingan. Payg'ambar alayhissalomning Ka'bani ziyorat qilishi. 1050-savol. Payg'ambar alayhissalom hijratdan keyin Ka'bani tunji qitim qachon ziyorat qilgan? Javob. Payg'ambar alayhissalom bilan musulmonlar hijrat sababi bilan Makkadan uzoq bir ayrilishdan keyin Hijriyaning 8-yili, milodiy 630-yili tunji qitim Ka'bani ziyorat qilish fursatiga erishgan. Mutaa urushi. 1051-savol. Mutaa urushi qachon va nerda bo'lgan? Javob. Mutaa urushi Hijriyaning 8-yili, milodiy 630-yili avgust oyida Bizantiya imperatorligiga qaragan bo'lsa amaldorlarining payg'ambar alayhissalom uni islomga da'vat qilish uchun avatgan elchini o'ldirib tashlaganligi sababli bo'lgan urushdir. Chunki elchilarni o'ldirish eng og'ir jinoyat bo'lib, u elchi mansub bo'lgan tarafga urush e'lon qilganligining bir nishoni edi. 1052-savol. Mutaa urushiga ishtirok qilganlar soni qancha va g'alaba qaysi tarafga mansub bo'lgan? Javob. Mutaa urushiga qatnashgan musulmon askarlarining soni 3000. Dushman askarlarining soni rimliklardan 100,000, xristian arablardan 100,000, jami 200,000 kishilik muntazam qo'shin edi. Musulmonlar Allohning yordami bilan o'zidan 66 hassa ko'p bo'lgan dushman askarlarining orasiga etilib kirib, ularga taqobil tura olgan va taktikalik holda chekinib salomat qolgan. Makkaning ozod qilinishi. 1053-savol. Makka qachon va nima uchun ozod qilingan? Javob. Payg'ambar alayhissalom bilan musulmonlar Makkani Hijriyaning 6-yili, Ramazon oyining 20-kuni, milodiy 630-yili ozod qilib, Madinadagi islom davlatining tavalligiga o'tkazgan. Payg'ambar alayhissalomning Makkaga askar tortib kelishining sababi Makkalik mushriklarning Hudaybiya kelishimini buzganligi edi. 1054-savol. Payg'ambar alayhissalomning Makka ozod bo'lgan kuni qilgan tunji ish qaysi edi? Javob. Payg'ambar alayhissalomning Makka ozod bo'lgan kuni tunji qilgan ishi Ka'baning ichidagi butlarni chekib tashlab, Ka'bani pokizlash bo'ldi. Ka'baga Makkadagi har qabila o'zlari cho'qinadigan butlarni tizib olgan bo'lib, jami 360 but bor edi. 1055-savol. Makka ozod bo'lgan kuni payg'ambar alayhissalomning ikkinchi qilgan ishi qaysi? Javob. Makka ozod bo'lgan kuni payg'ambar alayhissalomning ikkinchi qilgan ishi xutba o'qish va makkalik urushqo'chi kuchlarni kechirish bo'lgan edi. Quraysh qabilasi boshchiligidagi makkalik arablar Makka ozod bo'lgan kuni bir tarafdan Muhammad alayhissalomning ularni qandoq og'ir jazolarga tortadiganligi va ilgari uningga qilgan vahshiyliklarning intiqomini qandoq echinishlik oladiganligini kutib, bir tarafdan Muhammad alayhissalomdan iborat mehr shafqati, ko'ngilning yumshoqligi, kechirimchanligi qatorliq eng oliy xislati va go'zal axloqi bilan hammaga birdek to'nilgan ulug' bir odamzodning shafqatiga talmurib, qattiq qo'rqinishning yanida umidlarini uzgan holda turishadi. Shu vaqtda payg'ambar alayhissalom ularga xitob qilib, "Ey Quraysh jamoasi, meni sizlarni qandoq qiladi deb o'ylaysizlar" deydi. Ular hammasi bir og'izdan chiqqandeklar, yaxshilikni kutamiz, qarindishimiz va qarindishimizning o'g'li bo'lgan zot karamlikdir deyishadi. Ondan payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: "Men xuddi Yusuf alayhissalomning qarindoshlariga aytgan,
bugun sizlar ayblashga uchirmaysizlar. Alloh sizlarni kechirsin degan so'zni aytaman. Tarqilinglar, ozod sizlar deydi. 1056 savol. Makka ozod bo'lgan kuni payg'ambar alayhissalomning 3-chi qilgan ish qaysi? Javob. Payg'ambar alayhissalomning Makka ozod bo'lgan kuni 3-chi qilgan ishi Ka'baning ochqichlarini egasiga topshirib berish bo'lgan edi. Ka'baning ochqichi Osmon ibn Talha degan kishining oilasining qo'lida bo'lib, payg'ambar alayhissalom Makka ozod bo'lgan kuni Ka'baning ichiga kirish uchun ochqichni uningdan so'rab elib, Ka'bani butlardan tozalab bo'lgandan keyin ochqichni yana Osmon ibn Talhaning qo'liga tutqizgan va bu ochqichni mangulik og'inki, seningdan buni hech kim tortib ololmaydi. Sendin tortib olmoqchi bo'lgan odam zolimdir degan. Ka'baning ochqichi shu 14 asrlik uzun tarixdan beri hozirmi Osmon ibn Talha jamoatining qo'lida bo'lib kelmoqda. Saudiya Arabistonining hukumat xodimlari Ka'baning eshigini ochishga to'g'ri kelganda ochqichni shulardan so'rab oladi va yana shularga qaytarib beradi. Tabuk urushi. 1057-savol. Tabuk urushi qachon, nima uchun bo'lgan? Javob. Tabuk urushi Hijriyaning 9-yili Rajab oyida, milodi 631-yili Bizantiya imperatorligi Madina islom davlatiga hujum qilib islom dinini yo'q qilishga urinish sababli ularga qarshi elib berilgan urushdir. Tabuk urushiga 30 ming islom askari ishtirok qilgan bo'lsa-mu, Bizantiya qo'shinlari urush maydoniga kelmaganlik sababli g'alibi musulmonlarning bo'lgan va Tabuk rayoni musulmonlarning boshqarishiga tinchlik bilan o'tgan. Hunayn urushi. 1058-savol. Hunayn urushi qachon va nima uchun bo'lgan? Javob. Hunayn urushi Hijriyaning 8-yili Shavval oyida, milodi 630-yili bo'lgan. Bu vaqt payg'ambar alayhissalomning Makkaga kirganiga dal 19 kun bo'lgan vaqt edi. Payg'ambar alayhissalomning boshchiligida musulmonlar Makkani tinchlik bilan ozod qilgan bo'lsa-mu, texi musulmon bo'lmagan ba'zi arab qabilalari islom dinini yo'q qilishdan iborat xom xiyolidan voz kechmagan edi. Shu asnoda arablarning Havazin qabilasidan Saqif, Jusham, Said ibn Bakr aymoqlari ko'p sonda askar to'plab, musulmonlarga qarshi rasmiy turda urush e'lon qilgan edi. Shu sababli Hunayn urushi yuz bergan. 1059-savol. Hunayn urushiga qatnashgan musulmon askarlarning soni qancha edi? Javob. Hunayn urushi qatnashgan musulmon askarlarning soni ulardan 10 mingi Makkani ozod qilish uchun Madinadan kelgan islom qo'shini. 2 mingi Makkada yangidan musulmon bo'lganlardan edi. 1060-savol. Hunayn urushining g'albisi qaysi tarafga bo'lgan? Javob. Hunayn urushining g'albisi musulmonlar tarafga bo'lgan. Vida haji va vida xutbasi. Vida haji. 1061-savol. Hajjatul vada degan nima? Javob. Hajjatul vada vidolashish va qo'shilish haji deganlik bo'lib, payg'ambar alayhissalom vafot bo'lishdan ilgari ado qilgan va musulmonlar bilan xo'shlashgan tunji va eng oxirgi hajidir. Vidolashish haji Hijriyaning 10-yili, milodi 632-yili bo'lgan. Vida xutbasi va uning mazmuni. 1062-savol. Vida xutbasi degan qaysi xutba? Javob. Payg'ambar alayhissalom vida hajjini qilgan kuni Arafatda turib 120 ming kishiga muhim nutq so'zlagan bo'lib, bu vida xutbasi deb atalgan. 1063-savol. Vida xutbasining mazmuni qaysilar? Javob. Payg'ambar alayhissalomning vida xutbasining mazmuni mundaq edi. 1. İnsanlarning jonlari, mollari, nomuslari, yashash huquqi, erkinligi muqaddasdir. Bularni oyoq osti qilish qat'iy cheklanadi. 2. Jaholiyatning barliq xurafotlari va qon da'vosi amaldan qoldirildi. 3. O'sim yeyish va o'sim bilan muomala qilish qat'iy cheklanadi. 4. Ayollarning ehtiyojlarini qamdash erlarning ustiga farzdir. Allohning nazarida ayollar bilan erlar o'xshashdir. Ayollar erlarga va erlar ayollarga qarta o'tashga tegishli vazifalarni to'liq o'rnashi lozim. 5. Allohning kitobi bo'lgan Qur'on bilan payg'ambarning yo'liga ergashgan kishi qat'iy ezib ketmaydi. 6. Musulmonlar o'zaro qarindoshdir. Ularning orasida har turli sinf farqi va ayirmachiliklar amaldan qoldirildi. 7. Har kim qo'l ostidagi xizmatchilarga yaxshi muomala qilishi va adolatli ish ko'rishi lozim. 8. Boshqalarning haqlariga qo'l uzatish, omonatga xiyonat qilish qat'iy cheklanadi. 9. Ayollarga yaxshi muomala qilish, ularni xo'rlamaslik va asrash har bir shaxsning majburiyatidir. Vida xutbasidan keyin tushgan oyat.
1064 savol. Vida xutbasidan keyin tushgan oyat qaysi? Javob. Payg'ambar alayhissalom vida xutbasini o'qib bo'lgandan keyin Qur'on Karimdan bugun sizlarning dininglarni butun qildim, sizlarga ne'matimni tamomladim, islom dinini sizlarning dininglar bo'lishga tanladim degan oyat tushgan. Sura Maida 3-oyat. Payg'ambar alayhissalomning vafoti. 1065 savol. Payg'ambar alayhissalomning kesili qachon boshlangan va qanday kesal edi? Javob. Payg'ambar alayhissalomning kesili 632-yili Safar oyining 29-kuni boshlangan bo'lib, Payg'ambar alayhissalomga tekkan kesal qizitma kesili edi. 1066 savol. Muhammad alayhissalom qachon va nerda vafot bo'lgan? Javob. Payg'ambarimiz Hazrati Muhammad alayhissalom o'zining payg'ambarlik vazifasini to'liq ado qilgandan keyin milodining 632-yili, Hijriyaning 11-yili Rabbul Avval oyining 12-kuni dushanba kunlikda 63 yoshida hozirgi Saudiya Arabistonining Madina Munavvar shahrida olamdan o'tgan. 1067 savol. Payg'ambar alayhissalomning janoza namozi qanday o'qilgan? Javob. Payg'ambar alayhissalomning janoza namozi o'zining hayot vaqtidagi tavsiyasiga asosan yolg'izdan o'qilgan, ya'ni musulmonlar payg'ambar alayhissalomning yeniga bir-birlab kirib, har biri yolg'izdan janoza namozi o'qib chiqib ketgan. 1068 savol. Payg'ambar alayhissalom nerda dafn qilingan? Javob. Payg'ambar alayhissalom o'zining hayot vaqtidagi vasiyatiga asosan Masjid-i Nabaviyning so'l tarafiga joylashgan ayoli Oysha radhiyallohu anhaning hujrasiga dafn qilingan. Payg'ambar alayhissalomning qabrisi hozirmi shu o'rinda saqlanib kelmoqda. Xalifalar davrining boshlanishi. 1069 savol. Payg'ambar alayhissalomning vafotidan keyin musulmonlarga kim bosh bo'lgan? Javob. Payg'ambar alayhissalomning vafotidan keyin musulmonlar Hazrati Abu Bakr radhiyallohu anhu ni o'zlari uchun boshliq qilib saylab, uni xalifa o'rinbosar deb atagan. 1070 savol. Xulafaur Rashidin deb atalgan xalifalar kimlar? Javob. Xulafaur Rashidin to'g'ri yo'lda haqqoniy yurguvchi xalifalar degan ma'noda bo'lib, ular birinchi Hazrati Abu Bakr Siddiq, ikkinchi Hazrati Umar ibn Xattob, uchinchi Hazrati Osman ibn Affan, to'rtinchi Hazrati Ali ibn Abu Talib, Alloh ulardan rozi bo'lsin.